Assalomu alaykum, Yurtdoshlar kanali kuzatuvchilari. 4 этаж domimizni 4 etajida bir xonadon срочно sotib olgan ekan. Lokatsiyamiz zo'r, e'tibor beramiz. Berimiz yana Xorazm Palas. Chap aylansangizlar, Jaloliddin otamiz haykali ko'rinib turibdi. Medinstitutimiz ham shonda bo'ladi. To'g'ri ketsangiz gipermarket, Dekkan bozor. Liniyalardan bog'cha, maktabdan muammo, yurtdoshlar, birgalikda yurib chiqamiz, yaqinlarimizga ulashib chiqamiz. Asa ketdik. Yurtdoshlar, 4 etajga yetib keldik. Har etajimizda 4 xonadon bo'ladi. To'g'rimizdagi bir xonadonni ko'rib chiqamiz. Lokatsiyamiz zo'r. Hamma удобный yerda, yurtdoshlar. Girganimizdan shuning koridor, to'g'rimizda кухня, o'ng qo'limizda санузел, bilan tarafida xonasi bo'ladi. Ham bir fonda. Videoni o'tinimin ko'ramiz, yurtdoshlar, срочно sotib olib qo'ygan ekan, ulgurib qolamiz. Bir xonali uy so'rab bergan yurtdoshlarımizga zo'r variant chiqdi. Bahasi ham zo'r bahada. Ikki этаж ga domlalar chiqarib turgan bahada. Bu yerimizda yana прихожая место miz ham bor. Xo'sh, ertaga bir kun tuzib mebelizattirib bersangizlar ham bo'ladi. Esa xonasini tushuntiradigan bo'lsak, xonamiz yana hamma yeri fonda, uyimiz аккуратный holatda, 4 etaj, yurtdoshlar, bir yerlarda yo suv o'tgan, plesnab yotgan yeri yo'q. Центральный отопление miz ishlab turibdi полный, aktivlarimiz, стена miz fonda. Bu yerda yana cho'yin batareyalarimiz qo'yilgan. Bemalol kelib ko'rasiz, ishlab turibdi, xonadonimiz issiqqina. Bu yerimizda ochiq yozgi balkonimiz ham bor. Orqa taraflarimiz yana bog'liq. Yozdan buzlik turadi. Xonamiz ham adashmasam 560 310 bo'ladi. Uyimizni bir oxsigen etib turib yashasangizlar bo'ladi. Bu yerimizda yana vanna tualetchamiz bir edi, санузел. Hamma yerda yana fon, bir yerlarida ya pleslab suv oqqan yeri yo'q. Bu yerimiz кухня. Oynamiz taxta oyna. Kanalizatsiya suv to'shagimiz yeb turibdi yana. Yurtdoshlar, срочно sotib olib qo'yilgan. Bu yerimizda medinstitutimiz yaqin, Dekkan bozorimiz ham. Agarda shu yerda o'qiydigan yurtdoshlarimiz bo'lsa, farzandlaringiz o'qib kelgan bo'lsa, bemalol kelib ko'rishingizni tavsiya etamiz. Zo'r variant. Пешком borchadilar. Narxini keladigan bo'lsak, narxi 225 million, yurtdoshlar. Ulgurib qolamiz, yaqinlarimiz bilan ulashamiz. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.